Так, ko'rolmasanglar bo'lmaydi. Qo'limizga bugun 4 ta 416 ga ega akkaunt kelgan. Akkaunt levelini ko'rib turibsizlar, 79, 65 kolleksiyaga ega akkaunt. Просто akkaunt bomba. Bu akkaunt to'liq обзор i, narxi videoni oxirigacha ko'rsanglar, o'tkazib tez-tez o'tkazib ketaman. Так, bolalar, inventarga o'tamiz. Ikkita X suite bor, bitta Ultimate bor ekan. Akkaunt ichida Akula set, Вторжение set, 14, 17 sezonni kostyumlari bor ekan. Миф shlemlar, ледник shlemni o'zinglar ko'rib turibsizlar. Akkaunt просто имба akkaunt. И narxi juda ham arzon kelgan. Bu akkaunt variantki Toshkent shahri bo'ylab ko'rish savdo ham mavjud. Variantga ham chiqarib beriladi 5%. Так, o'zinglar ko'rib turibsizlar. Qora TDM setlar bor ekan, qizil set bor, bu yoqda ananas set bor. Так, ko'k set bor ekan, ko'pchilik xohlagan. Так, bu yoqga o'tamiz. Sumkalarda 3 ta мифик sumka bor. Menga ko'proq bu yoqadi. Sababi удобный, ixcham, TDM o'ynasanglar, sal xalaqit qilib qo'ymaydi aniqrog'i. И bu ham bor ekan. Bu ham чисто TDMерский sumka degan bo'lsam, adashmagan bo'laman. Bu bor ekan. Так, bu ham sal удобный roq. Так, bu yoqqa o'tamiz. Bu yoqda pushti shorti bor ekan, o'zinglar ko'rib turibsizlar. Adashmasam, akkaunt ichida Hadok ham bor, Hadok bor, bu bor ekan. Hadok bilan chiroyli turibdi bu. Так, Ultimate krossovka bor, o'zinglar ko'rib turibsizlar. Так, bu yoqda Scarel bor, Scarel full. И bu yoqda Akemmidi, adashmasam. Так. Да, bu bor ekan S12. Bu ham full. Так, bolalar, superkarlarga o'tamiz. Superkarlardan sedanda Porsche bor. O'zinglar ko'rib turibsizlar, kichkinagina, ixcham и rangi ham bir chiroyli rang. Emotsiyalarga o'tamiz. Emotsiyalar ham жирный. И akkaunt narxiga стоит deb o'ylayman. Так, bu yoqga o'tamiz. Bu yoqda скидка lar bor ekan har xil. Face и hair anavi soch ochilmagan. X suitlarga o'tamiz. X suitlarda Galadriel 1, Poseidon ikkinchi level ekan. Bu yoqga o'tamiz. Laboratoriyada 38 ta прокачка bor. Ulardan, так, Ledning 7 level, Reviasher 6, Uzi, Akem bor ekan. Akem 4 level. Mana ko'pchilik xohlagan Akem bor ekan. Так, bu yoqga o'tamiz. UMP 3. Tez o'tib ketaman. Bu akkaunt to'liq обзор ini Telegram kanalidan topishinglar mumkin. Telegram kanal ссылка si Instagram kanal bu yerda bo'ladi. Yangi kelgan 416 ham bor ekan, qirmizi 4 level. Bu yoqga o'tamiz. Bu yoqda o'zinglar ko'rib turibsizlar. Так, bolalar, bu akkaunt qisqacha обзор shundan iborat edi. Так, to'liq обзор ni и narxlarni Telegram kanalida yozib, bemalol tanishib chiqishinglar mumkin. Telegram kanal ссылка si Instagram kanal bu yoqda bo'ladi. O'tinglar, qisqacha обзор shundan iborat edi. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan har doimgidek Oxygen Sel bo'ldi.